Oz tezlashmasa, yomg'ir yog'averadida. Assalomu alaykum. 700 ming, 650 ming so'm sotilgan kravatlarimiz aksiya narxida 595 ming so'mdan qilyapti. Bu kravatlarimiz razmeriga keladigan bo'lsak, 210 ga 90 santimetr joy egallaydi. Ichlari tandiqli qilingan, 3 ta перегородка si bor, российский laminatdan ishlatilgan. Porolonlarini 2 santimetrli porolondan 2 dona qo'yganmiz. Ustiga бархатный materiallardan tikilgan. Kravatlarimiz российский laminatdan ishlangan, chetlariga esa plastmas кромка dan urganmiz. Necha kilogacha og'irlik ko'taradi degan muxlislarimiz uchun mani вес im o'zi 98 kiloman. Bemalol chiqib ustiga sakrayman. 200 kilogacha bemalol ko'taradi bu kravatlarimiz. Ko'rib turganinglardek, ranglaridan umuman muammo yo'q. Xohlagan ranginglarni bemalol telefon qilib buyurtma bersanglar bo'ladi. 24/7 aloqadamiz. Butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Faqat доставка sini kelishamiz mana shu raqamlarda. Bu kravatni 595 ming so'mdan xarid qilish uchun bir dona sharti: bizni profilga obuna bo'lgan bo'lishinglar kerak.